To'y, ukajonim, gap yo'q sanga. Xudo xohlasa, haqiqiy sifatli mahsulot terish boshladi, ukajonim. Kecha so'ragan жилой imizni penali. Yana bitta bu komod ichi, orqasi juda katta bo'lar ekan. Devorga o'xshab turar ekan. Xo'p, ishxonamizda nimalarimiz bor? Спальный garnitur, спальный garnitur, pinallarimiz, pinal komodlarimiz, yana bitta garniturimiz. Спальный garniturimiz, alhamdulillah, стенка miz, 3 metrlik стенка miz. Xo'p, yana bitta chiroyli спальный teryapti братишка m. Voy, oq спальный garniturimiz ham bor ekan. Mana bosh taraflari yechilgan, обшивка ga berganmiz. Xudo xolisa, 6 eshikli shifonerimiz, спальный garnitur komplektimiz bu. Pinal patiyimiz, komod, жилой imiz, спальный garniturimiz, 80 80 спальный garniturimiz. 80 20 modelimiz. Voy, mana bu chiroyligini qaranglar. Voy, спальный garnitur doda xo'jasi. Narigi спальный. Xullas, assortiment serov, inshaalloh duo qilib turasizlar. Xudo xohlasa, maksimalni har bittasi bitta bittalab обзор qilishni davom etamiz. Maksimal harakatda bizni. Mebellarimiz serov. Keng makonni горка komodi kelgan, oq rangi. Bunaqasi kamdan kam. 4 eshikli спальный garnitur, спальный garnitur, stol stullarimiz, жилой larimiz. Voy, mana спальный garnitur doda xo'jasi bor bu yerda, inshaalloh. Жилой imiz. E'tiqodli shifon спальный garnituri. Xo'p, stol stulimiz oyoqlari, kravatimiz королевский. Voh, doda xo'jasi. И yana bitta shohona спальный garnitur. Tovarlarimiz serob, inshaalloh obuna bo'lib turamiz. Поддержка qilib yuboramiz.